Assalomu alaykum, hurmatli Comfort Zone Auto YouTube kanalining obunachilari. Bolalar, bugungi obzorimizdagi tochoni tanlagan insonlar uning komfortligi yoki salonidagi qandaydir hashamdorligi yoki uning qandaydir detalni qandaydir qismdan yasalganligi qiziqtirmaydi. Ularni bitta narsa qiziqtiradi. Ular sport, adrenalin, driftni qiziquvchilar hisoblanadi va ular qatoriga men ham kiraman va bugungi obzorimizni mehmoni bilganingizdek bu kompaniya BMW va uning kichik bir a'zosi bugungi obzorimizda BMW Z4 Cabriolet bo'ladi. Biz obzorimizni boshladik. Mashinamiz kuzovi Cabriolet va mashinamiz shunga yarasha ixchamgina, kichkinagina bitta saloniga qaraylar. Ko'rasizlar. Bu salon menga o'xshagan bo'yuzli insonlarni, bolalarni ajali hisoblanadi, chunki uncha-muncha odam sig'maydi. Orqaga sedinani suraman desanglar ham, buni iloji umuman 0% da. Lekin mashina yoqtirasiz, minasiz baribir va salonga qani ketdi. O'tirganingizdanoq mashinani ichiga shunday kirib ketasizlar. Ajoyib ko'rinishda va ajoyib ixchamlik, komfortlik o'z o'rnida va mashinamiz 2013-yil ishlab chiqarilgan yiliga qaramasdan avtomashinamizning o'z fishkalariga ega. Bulardan mashinamiz start stopdi. E'tibor berib qarashingizni so'rayman. Tarpetka tekis. Oje sifatli tarpetka va u start stopni bitta yoqqanimizda mana bunday secretni monitori bor. 2013-yilda ham dizaynlar bekorga soqqa olishmagan. Mana bunday dizaynni ustida ishlashgan va yana bir o'tirganimizda bu o'z o'rniga kirib ketadi. Bu ajoyib ko'rinishda, ajoyib o'zingizga adrenalin beradi va davom etamiz. Salonimizda koja ham bor, alikantara ham bor o'z o'rnida. Obshivkalarda alikantara, sedinalarda obshivkalarining tepalarida plastmassalar ham bor. Tarpetkalarda koja, rullarimiz multimedia lipstoklari bilan barcha-barchasi o'z o'rnida va hamma elementlardan foydalanilgan, boy etib o'tgandek, biz yana va BMW'ga tekkan kasal o'zgarmas dizayn avtomat skorsi rechagi hisoblanadi. Barcha avtomashinalarda bu rechag mavjud va bu yerda pastroqqa tushsak, stabilizatsiyani o'chirish imkoniyati bizda bor. Sport, komfort rejimlari bor ekan va mana bunday joystikimizni monitorimizni boshqarsak bo'ladi. Elektronik qo'l tormoz bor va barimiz usti koja bilan qoplangan ajoyib dizaynda. Notsi. Mashinaning saloni ham kichkina va uning cho'ntaklari, karmashkalari ham juda ham kichkina. Mana ikkita pastda konnekt, bitta telefon sig'adimi yo'qmi bu yerga va USB portli, AUX portli barcha-barchasi ixchamgina, soddagina qilib qo'llanilgan. Ajoyib ko'rinishda, bitta gap bilan. Так, bo'ldi. Markaziy konsolda gaplashuv juda ham sodda ko'rinishdi va orqa qismimizda ham qiziqarli joylar ko'p. Sedinamiz misol uchun alikantara o'rtasi polning oxirigacha tushgan, yonlari koja va orqa qismimizda mana bunday karmashkasi bor. Mashinamiz boy etib o'tgandek saloni juda ham tor, kichkinagina va shu darajada joyni unumli foydalanishgan BMW dizaynerlari va mana bunday kichkina ixchamgina joydan foydalanishgan va ikkita sedinamiz orqalarida ko'rsatish imkoniyati yo'q hozir, juda ham tor joyda kolonkalar mavjud ikkita va bittasilar bilan mashinani yoqib ko'rsatamiz. Qani ketdi. Voy yetib o'tdim. Mashinamizda start stop bor va mashinamiz hozir sizlarga yoqib ko'rsatamiz. Bitta qaranglar. Ajoyib ko'rinishda ovozi va mashinamiz dvigateli 3.5 litr hajmga ega bo'lgan dvigatel. Dvigatelni xarakteristikasini eshitmoqchi bo'lsanglar, videoni oxirigacha ko'ringlar, anchagina qiziq va salondagi kamchiliklarini aytib o'tdim va bu kamchiliklarini bitta fishka bilan BMW ni Z4 ni bitta fishkasi bilan kechirib yuborsa bo'ladi. U nimaligini qiziq bo'lsizlarmi? Videoni davomini ko'ringlar, albatta qiziq bo'ladi. Bolalar, endi mana bu tochog'imizni bitta sila bilan ovozini eshitamiz, qani ketdi. Davlonni fanatlari uchun ad dushi va ko'rasizlar, orqa qismimizni ajoyib ko'rinishda va
xichamgina takoy faralarni yoqqaningizda kechasi stilning farali, diodli, ledli yonadi. Tak, BMW'da, BMW'da, Mercedes'da şu narsa kullanılırdı, krasoverlerdi. Bu ne mi? Zadnik organingizde embleman orkasından kamerası çıkadı. Bunda ise zadnik bir kamerası yok. Lekin bunu ham oylab topuşken bu fişkalardan bittası. Embleman bunu basıyla yukhanamız açıladı. Mana bu acayip fişka. Ve sizni ben ne deyişki hayranım çünkü yakışılıp kevat oldu maşinanı. Bu bitti minus. Bu ne mi? Kabrilet tam yapıladı. Haz korasıyla kengi kadırdı. Ben bu kabrilet tam katki kırıp gidiyordu. Yükkana gidiyordu bana. Bana bu kodda minus. Çünkü kim kanaka fikirde lekin bitti yapılan minus. Bu kodda yine minus. Ve bu kotarılgende yükkanamız 210 litre yetedi hacmi. Bu yig'ilgan holatda mana bunday holatda 180 litr hajmga ega bo'lgan yukxona sizni kutib oladi. Hozir bizda 180 litr hajmga ega bo'lgan yukxona kutib oladi va shu turishida ham mana qaranglar, anchagina keng va yetarli joy bor. Sparkka yukxonasida anchagina kattada buni taqqoslab qarasak va mana bu narsani hozirlarga chiqarib ko'rsatamiz. Lekin boy yana aytaman, bu bittagina minus emas. Bitta katta minuslardan bittasi. Lekin buni ham kechirib olasiz. Hozir ko'rasizlar. Va yana bitta fishkalarida mana qaranglar. Mana buni ichida eshiklarida yo'q, lekin mana uyxonamizning qopqog'ida plisoskasi bor. Prikolnida. Endi eng qiziq joyiga o'tamiz. Mashinani zavod qilamiz. Videoning eng qiziq joyi bo'ldi. Qani ketdi. Mana men bu joyga mashinani barcha ayblarini kechirib yuborsa bo'ladi. Men hozir prosta shokdaman. Men prosta kayf qilyapman do'stlar. Azgina tushunasizlar degan umiddamiz. Mashina nima deydi? Anchagina ixcham yana qulay bo'lib qoldi. Ve endi ochib ko'rsatamiz sizlarga. Ochilishga ahamiyat beringlar do'stlar. Mashina yopilib ochilayotganda qaltirishlar bor, o'ziga yarash adrenalinni beradi bu ham. Silkinishlar bor. Kunda katta narsani ishlatish o'zi bo'lmaydi, bilganingizdek. Va mashina prosta maza do'stlar. Videoyimiz yoqdi degan umiddamiz, yoqdi degan umiddamiz. Bizaga like yoki dislike'larni taqdim etasizlar, biz davom ettiramiz. Mashinaga lekin men prosta maza qo'yman. Kichkintoy mashinamiz, anchagina ixcham. Haqiqiy komfort saloni. Bu mashinamizning uzunligi 4239 mm, kengligi 1700 mm tashkil etadi. Sal kam plus minusi bilan. Xo'p, balandligini ko'rasizlar, anchagina past. Balandligi esa 1291 mm'ni tashkil etadi. Bekorga men kichkintoy demadim, juda ham past. Maza qo'yma, chunki mamlaqa mashinaning ichida o'tirish adrenalinni beradi. Xo'p, clearance'ga kelsak, clearance 13 cm tashkil etadi yerdan kuzovgacha balandligi. Va mana bunday krasavchik diskalarini qaranglar. 265 55 R19 razmerda. Bu bilan ko'chalarda yursanglar bormi? Voy. Qizlar shalobboda borin, bolalar nima deysizlar? Mazada lekin. Endi biz eng qiziq joyga, eng muhimali joyga kelamiz. Bu nima? Bu xarakteristikasi. Bu mashinamizni dvigateli. Qani biza ketdi. Qiziqsanglar videoni davomini ko'ringlar do'stlar. Qani biza. Bo'ldi, mashinaning salonini ko'rdik. Qichamgina komfort. Yukxonamizni ko'rdi. Ixchamgina komfort. Kuzovini ham ko'rdi. Kichkinagina, ixchamgina, qulay. Buni hammasi nima sababda? Shunchalik kichkina bo'lishi mumkinmi shu mashina, avtomashina? Nimaga bilasizlarmi? Bu BMW ning dizaynerlarini aybimi yoki menimcha sizlar tushundinglar. Bu mana bu bahaybat. Bahaybat emas, juda ham bahaybat kapot. Ko'rasizlarmi? Juda ham bahaybat, juda ham katta.
Bunu ettik. Ben maza koyma dedim. Maşinanın salonuna oturup adrenalinge toldum dedim. Hamasını ettim. Silahını kızıktıra oldum benimki. Hamasını ettik. Lekin bitti minus kop gitti. Bitti no tomunu kop gitti. Bunu oturgen ekim bunu haydaş kere. Bu kodtı. Ben bana turku bilen bu maşinanın hayda boladı mı? Prüb kalede silah nema kalasılı. Nema deyisili. Şunaki insanlar var. Kiçkine tikon yam hayda mıydı? Kiçkine tikon. Abi bunu kurasılam. Endi yukxonamizga kelamiz, qani ketdim. Bo'ldi. Salonni ko'rdinglar. O'ziga xos oddiylik va o'ziga xos komfortlik o'z o'rnida, ixchamgina. Kuzovimiz ham ixchamgina. Yukxonamiz ham ixchamgina, uning ichi ham ixchamgina. Boya yetib o'tdik, videoni oxirigacha ko'rganlarga bu hammasi ma'lum. Hammasi o'z o'rnida, hammasi ixchamgina. Lekin buni teskari tomoni bor. Bu mana bu kodda digital joylashgan kapot moshina nimada o'tdi? Ko'rasizlar, juda ham bahaybat, ikki martalab bahaybat. Bu hammasi torligini, kichkinaligini mana narsa yeb ketgan. Buning ichida bitta kodda monster turibdi. Hozir buni sizlarga to'liq aytib o'taman va hammasini aytdim sizlarga. Moshinaga mazza qilishi qanaqa, to'g'rimi? Moshinani fishkalarini, qiziq joylarini aytdim, komfortliklarini aytdim, lekin buni prosta uyga olib kelib qo'ymaysiz-ku, haydash kerak moshinani. To'g'rimi? Endi qaranglar, katta yo'lga chiqdinglar. Mana bu narsa bilan ko'chalarda yurish mumkinmi? Probkalarda qanday o'zingizni his qilasizlar, qanday buni boshqarish mumkin? Bunga prosta haydab ketish emas, bunga anchagina opt kerak bo'ladi. Shunaqa bo'lsa yoki hayda olaman desangizlar yoki boshqa fikrda bo'lsanglar, kommentlarda o'z fikringizni qoldiringlar. Biz esa mana bu monsterni sizlarga tanishtiramiz. Qani biz ketdik. Bolalar, zerikib qolyapsizlarmi? Alo, biz eng qiziq joyga keldik. Qani ketdik, bolalar. Mashinamiz dvigatel 3,5 litr hajmga ega bo'lgan monster joylashgan mana bu kodda. Bakimni qaranglar, mana buni qaranglar. Men prosta gapirishga shokman. Buna kodda dvigatel 3,5 litr hajmga ega bo'lgan bu mashinamiz benzinni ham sizni ham cho'ntagingizni quritib, shilib mana shunaqa portlatib yuboradigan mashina hisoblanadi va prosta portlatishga portlatadi sizning vujudingizga adrenalinni baxsh etadi. Bu kodda mashina dvigatel maksimal soatiga 280 km/soat 55 litrli benzin baki. Oh, buni shahar ko'chalarida yursangiz bunaqa kodda dvigatel bilan qiziqmagan odam ham qiziqadi bitta gap bilan va bitta dvigatelga bitta maza qilinglar, o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Xo'sh, nima deyapti? BMW fanatlari, men sizlar bilan do'stlar. Addoshi sizlar uchun mana shu BMW ni dvigatelini ko'rsatyapman. Dvigatel mayli, men kuzovni ko'rsatyapman. Hamma maza qoladi degan umiddaman. Qani? Vau. Prosta vau. Ko'rdinglar? Like, dislike'larni bizga taqdim etinglar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Va bitta fishkalarini yana bitta ko'rsatib ketay. Maza qilinglar. Yo, ko'rsatmayman. Bugunga yetadi. Xo'p. Obzorimiz shu bilan yakunlandi. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shuna pastroqda comment fikrlaringizni bildirsanglar bo'ladi. Sal biqinida podpiska tugmasi bor. Shuna bosib qo'yinglar va yana yonrog'ida qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, bizani yangi obzorlarimizni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar va qisqacha, sodda, lekin komfortli obzorimiz yoqdi degan umiddamiz. Bizadan uzoqlashmanglar. Keyingi obzorlarda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan Comfort Zone Auto bo'ldi va uning admini Hojakbar. Hammaga xayr.